degustatorum endi tornado haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum yaqinlar, yaxshimisizlar? Bugun energetikaga baxtlimiz sonimizni tornado. Ko'pchilik buni biladi, ko'pchilik ichib ko'rgan, ko'pchilik taniydi. Nimaga aynan tornado? Tornado endi ko'pchilik ichganligi uchun, hammaga qiziq bo'lgani uchun shu ma'nimcha kanalimizga iminda energetika tornado yetmayotgan deb o'yladim. Shuning uchun shunga obzor qilishi lozim deb topdim. Demak, tornadoni adashmasam, balkim adashib o'tgandirman, 4-5 xili bor. Men kofili to'g'risam kofe ich yoqtmaydi menga, yoqtirmayman. Qiziqarmas menga kofe nimagadir. Kapuchino qanaqadir kofeni ichib qolmasam agar ora-orada, lekin doimiy har kuni kofe ichib yurmayman, to'g'risi. Shuning uchun eminda tornadoni ham kofe varianti bor edi, uni to'g'risi olgim kelmadi. Kofe men uchun qiziq bo'lmaganligi uchun shunga undan tashqari 4 xil variantini topdim. O'zingizga baho beramiz. Qaysi variantlar borligini deylik, u yerda xillari ko'p, aktiv, nimadirlar, mana bu yerda kill degan, skill deganlari bor. Ko'rib chiqamiz. Keyin tamini ko'rib turib o'rinligi berib tashlaymiz. Shu bilan tornado energetikasiga ham obzor olgan bo'lamiz inshaalloh. Demak, bu bilan avvalambor tanishib chiqamiz. Qatta ishlab chiqarilgan dizayni har doimgidek va tami. Xo'p. Tornado aktiv enerji. Ko'rib olamiz. Xo'p. Tushunarli, dizayni o'zgacha. Napitok bezalkogolniy, tonizirujushiy energetichkiy gazirovniy tornado energetik aktiv. Xo'p. Vitamin aktiv, taurin, kofein, vitamin aktiv. Xo'p. To'g'ri aytsam, bu yerda hozir men qarab ko'rmoqchiman. Aktiv tornado, xo'p, energy deyapti. Nima ta'mi borligini qarab ko'raman. Agar top olsam, sizlarga ham aytaman, xo'p. Limon kislota, foliveya kislota, mana shunaqa informatsiyalar berilgan. Hozir men qatta ishlab chiqarilganlikni ko'ra olaman. Xo'p, Moskovsko filial. Adres производства Rossiya. Rossiyada ishlab chiqarilgan ekan, tushunarli. Xo'p, bu yerda kodlari energetik sendisna 100 ml 45 kakao. Tushunarli. Xo'p. İçide nima mahsulotlar deylik, tamada qanaqa tarkibida nimalar borligini yozgan-ku, imindan misol uchun qanaqa tam berishini yozmagan ekan, uni ichib ko'rib bilar ekanmiz, demak. İçib turib ham bila olmasa, endi bilmadim, sirligicha qolsa kerak. Bu yerda hozir kislota limonaya, o'sha aytganimdek, sitrat natriya yozilgan, aromatizatsiya, shunaqa narsalar. Xo'p. Tornado aktiv. Kingisi tornado storm ko'ramiz. Tornado storm, xo'p, bu ham shunaqa storm, taurin, kofein, vitamin, storm, xo'p, aktiv, xo'p, tushunarli. Bu yerda ham shunaqa napitok bezalkogolniy, tonizirujushiy energetichkiy gazirovniy tornado energetik storm. Xo'p, proizvoditel Rossiya, tushunarli. Bu yerda ham kislota originalniy, bu yerda to'g'ri desam nima tam berishini yozishmagan, men bitta qarab ko'raman. Yo'q, topa olmayapman, to'g'risi yozmagan ham menimcha. Yo'q. Storm tornado energy. Keyingisiga o'tamiz. Tornado skill.
Bunumuz ham xuddi shunaqa. Xo'p, napitok bezalkogolni gazirish, tanezirish, energetika gazirovani Rossiyada ishlab chiqarilgan, xuddi shunaqa bir xil. Tushunarli. Bu yerda ham tarkibida nima borligi, misol uchun olmalimi, olchalimi, limonlimi, tarxummi bu ma'lumot yo'q. Etganimda ichib ko'rib bilar ekanmiz. Xo'p. Va oxirgisi bu bul tornado. Bu bul tornado. Xo'p, napitok bezalkogolni xuddi shunaqa sostavlarini yozgan. Rossiyada ishlab chiqarilgan. Xo'p, energetika 43 kakao. 46 kakao. Xo'p, ma'lumda 55 kakao, ma'lum kuchliroq ekan. Ma'lum 45. Ma'lum 46. Birinchi, ikkinchi, uchinchi va 43. 4-chi o'rinda ekan, anaqa kakao. Bo'yicha. Tushunarli. Buni ham qanaqa ta'm berishini yozmagan va topolmadim yozgan bo'lsa ham. Demak, tanishib oldi. Kelib bitta dizayni bilan gaplashamiz. Dizayni o'zgacha. Tornado aktiv o'zgacha mana. Enerji yozuvlari bor, orqalarida mana. Yaxshilikda aylantirib ko'raveramiz. Ma'lumotlar boshqacharoq ekan orqasidan mana. Tornado skill. O'chirsa bo'lsa, yo'q, o'chirmamiz ekan reklama. Qanaqasini o'zi shunaqa yubormoqchi. Dizayni menga yoqdi, qulay. Qulay deganim qanaqa yaxshi ishlangan. Oddiy so'z bilan aytganda. Oddiygina, soddagina orqa fon qoradek. Qanaqadir tilingan bo'lib, seri. Mana buni ko'rasiz, mana seri anaqalari bor, qanaqadir chizuvlari. Mana buni ko'rayapti. Umuman olganda yomon emas. Ma'muriki, lekin bulardan ajralib turibdi bu bul. Bu shu yashil fioletovi beryapti. Menim shu bu napitkaroq bo'lsa kerak. Qanaqa fruktoviroq bo'lsa kerak. Bular seriozniroq tam bo'lsa, bu takoy. Lyogkiroq deydi man. Jenstvenniymi deydi man. Shunaqa bir variantda bo'lsa kerak. Bo'lmasam, kelinglar bularni ochib ko'rib mazasini bilamiz va o'rinlarga beramiz. Qani bugun qaysi tornadamiz birinchi o'rinni oladi-yu, qaysi biri 4-chi o'rinni oladi? Kommentariyada hozir yozib qo'yasizlar. Shuna pauzani bosasizlar, pastga tushib turib shuna yozib tashlaysizlar. Qaysi biri 1, qaysi biri 2 yozib yuborasizlar. Keyin solishtiramiz xolisona fikrlarini va mana o'zimni xonasona fikrimni solishtiramiz. Demak, 10 tomondan boshladim. Har doimgidek bakalarimizni yordamga chaqirdim. Xo'p. Ovozlari zo'r, ochilishlari juda yoqadi menga nimagadir. Xo'p, hidi ulib turibdi, lekin nimaligini hozir bila olmadim. Apelsin. Apelsinga o'xshatdim. Xo'p, ketdi. Shunaqa qo'ysa bo'ladi, menimcha. Gazlari ko'rinib turibdi, yaxshi. Apelsin xuddi men aytganimdek sariq rangda. Hida apelsinni beryapti. Xo'p. Xo'p. Storm. Bu o'sha biz har doim ichib yurgan energetika bor-ku, klassika deymiz-ku, klassik energetikani hidi kelyapti. Buni quyganda yoki quyganda unaqa emas, shunaqa rangi mana. To'qroq, to'g'ri, klassik energetika sal ochroq bo'ladi o'zi. Bularniki balki to'qroqdir. Umuman olganda hidi shunaqa. Vaqtni cho'zmagan holatda keyingisini ochamiz.
Allah malakit doğrusu. Anglamadım dedi. Qora tushganidan sezonma menimki bo'ldi. Shirin kolani hidi keldi de qanaqadir. Bilmadim. Va oxirgisi bu bo'ldi. Mana buni kak fruktovi qanaqadir yengil hid yengil tamli tarnado deb aytib o'tdim, qani. Bu bo'l shu Zavachka ta'mi bor. Zavachka ta'mi bor. Zavachka tamli tarnadi. Demak, aytganimdek, jenstvenniroq, lyoqki tamli bo'lsa kerak deb aytdim. Yana bir marta bir narsani aytib o'tishim kerak. Men tarnadani ichib ko'rmaganman. Xolis fikrim. Bizda aldash yo'q. Aldab nima qildim? İçmaganman, içmaganman. Birinchi marta degustator men kanalida obzor vaqtida ichib ko'raman va o'zim xolis fikrim bildiraman. Hammasida gazi bor, gazli chiqdi, hidlari o'zgacha, yoqimli. Oldingi sonlarimizda, oldingi videolarimizda bir xil energetikalarni hidi ham yo'q edi. O'shalarga agar solishtirsa, bu yerda hammasini hidi bor va yoqimli. Demek tarmada aktiften boşluğumuzda. Bismillah. Yaman emez. Yakşı. Ben bunu kopru kaysa içimliğe hop fantage gazı kem fantage okşattım. Yoki Miranda. Adashmadim, Miranda edi adashmasam. O'shanga o'xshatdim. No. Hamma bilgan Fanta bilan agar hisoblaydigan bo'lsa, gazi chiqib ketgan Fantani ta'mini beryapti. Xo'p. Keyingisi bizda Tornado Storm ichib ko'ramiz. Bu ham bilasizmi qanaqa tam? Bir energetikani o'sha mashhur biz ichib yuradigan klassik energetikani nima deydi bir? Shakar shakari kamroq variantiga o'xshatdim. Lekin yomon emas. Yaxshi. Hozir ko'ramiz keyingilaridan. Bizda Tornado Skill. Demak, buni ham mazasini ko'ramiz. Ta'mi bir o'zgacha, boshqacha. Coca-Cola'na bu taxirro variantida nima desam ekan shakar shakarsiz va 2-3 kun turib qolgan deymizmi shuni boshqacharoq bir endi o'zimizga bilgan tamga moslab turib aytamiz sababi hammaga tushunarli bo'lishi uchun boshqa narsa bilan tushuntirib bera olmayman buni mazasini to'g'risi o'shaning uchun o'sha kolaga, ya'ni qanday kola ichib ko'rgan, kolaga qiyoslab aytib turibman. Kolani bir taxir, shakarsiz varianti va 2-3 kun qop ketganda ichadigan bir shunaqa deb bir variant beringlar shunga tamaga. Va oxirgisi tarnada bu bo'l. Menimcha nima deydi, jivatelniy rezinkani bazasi bo'lsa kerak, olib ko'ramiz. Sen mi kim?
chupa chups madasi, ну, deylu konfet mi, nima deymiz? Barbaris yoki bubulligidan o'zi bilim turibdi, o'sha bubul tamli. Endi ta'mini o'xshatishim uchun, tushuntirib berishim uchun konfetli tarmada. Demak, lyoqki takoy ayollar bob tarmada ekan. Umuman olganda yomon emas, yaxshi, no menimcha mana o'ylashim bo'yicha erkaklarimiz buni nisbatan kamroq ichsa kerak, agar endi ichib ko'rgandan keyin. Mana hozir men ichib ko'rdim. Menimcha bu tarnadani men boshqa olib ichmasam kerak. Qanaqadir vaziyat bo'lib turib, stolda turgan bo'lib olib ichmasam, lekin do'konga kirib turib buni sotib olib ichmayman, sababi o'sha biz xohlagan energetikani bermaydi. Shuning uchun lekin mazasi yomon emas. Xo'p. Hammasini ichib ko'rdim, hammasini o'zingizlar ko'rdinglar, eshitdinglar, gazlari joyida, mazalari yaxshi. Endi o'rniga beramiz va natijani e'lon qilamiz. Xo'p. Juda ham bir qiyin vaziyat, sababi bir-biriga yaqin tam qanaqa desam ekan. Ajratish qiyin bo'lgan tamli bugun bo'lgan yig'ilibdi qanaqadir, men qiyin deb tug'diribdi. Lekin men umuman mazasiga tushunishim qiyin bo'lgan tam bilan boshlayman bo'lmasam 4-o'rinda. Tamada skill deb. Qanaqasi shundan beramiz mana 4-o'rin. Xo'p, beramiz bu vaqtga 3-o'ringa. Bu tarnada. Yomon emas. Lekin boy aytib o'tganimdek, do'konga kirib, men o'zim buni sotib olib, boshqa ichmasam kerak. Demak, 2-o'ringa men beraman. Hozir shunda tarmada aktiv. Va 1-o'rin tarmada storm. Uzr. Muzdelik qildi shekilli, tomoni oldi. Sırazı yutar ama. Müngeci yutar yok idi. Böyle. İnşallah. Hemen yakışık oladı. Hop. Tarnada storm mı? Tarlaşım sababı. Birinci oyuncu. Bu uşa bizi içip yürgen. Klasik. Energetik ege. Yakır o. Birge bir masul. Lekin yakın. Uşa tamı beri oldu. Lekin ne kadar nito. Kakak. Ne kadar şırını kambur oldu. Yok şuydu mu? Şuna kadar. Lekin. Nisbatan yoxdi. 1-o'rin, 2-o'rin aktiv tarnada, 3-o'rin tarnada. Bu bu 4-o'rin tarnada skill. Agar men nobodo tarnada oladigan bo'lsam ham, bu faqatgina o'zimni xolis fikrim. Hech qaysi mahsulot yerga urish yoki kamsitish, yomonlash niyatimiz yo'q, maqsadimiz ham yo'q. Shunchaki o'zimizni xolis fikrimizni nima deydi bir bildirib o'tamiz, balkim sizlarga manfaatli bo'lib qoladigan umiddamiz. Videoni ko'rgandan keyin, ha, demak, videoda ma'lumot bo'lmagan narsa bo'ldi, ma'lumot shuni ichib ko'raman deb, balkim biza sabab shuni ichib ko'rishingiz mumkin, ha, to'g'ri aytgan ekan degan bir xulosaga kelishingiz mumkin. Shuni hisobga olgan holda faqatgina. Demak, bugungi degustator men kanalida tarnadaga bag'ishlangan obzorimiz o'zining nihoyasiga yetdi. O'rinlarga berdi, ko'rdingiz. Bizani videolarimizni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Klass bosib qo'yasizlar, podlistsa qilasizlar va agar podpisatsiya qilmagan bo'lsangizlar, podpisatsiya qilib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangizlar, bizning tomonidan chiqayotgan videolarni doimiy sizlarga borib turadi. Sizlar bemalol o'sha xabardor bo'lib turib, kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Likelaringizni ayamanglar. Sizlar bizani ko'proq odam ko'rishiga, qilayotgan mehnatimizni yana ham ko'proq insonlar ko'rishiga sababchi bo'lishingiz mumkin. YouTube algoritmi shunaqa ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana yaxshi-yaxshi mahsulotlar bilan sizlarni hayron qoldirishga harakat qilib, izlanib o'zimizni to'xtatmasdan yana oxirgacha boramiz inshaalloh. Sizlar ham bizlar bilan birga bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.